Da dostlar mana Kurtturganlarda to'g'rimda Bezod aka. Va men mana takoy chotki chotki kiyim qo'yganlar dostlar. Oldingi safar esingizda bo'lsa mana bugun veb kamerasi video, endi xafa bo'lmaysizlar, bugun veb kamerasi video. Bugungi video faqat veb kamerasi bo'ladi, bugun bezga bilaman. Alay dostlar, hozir davayche, mana orqamda bitta mashina turibdi. Voy, bitta mashina turibdi. Bu mashina mana tushunam, sirli mashina bo'ldi. Oxirgi ko'rinadi. Oxirgi videolarda. Sizlar ham bilasizlar bu mashina. Juda qiynaldi bu mashina. Vashiy, lekin. Hozir do'stlar, men orqaga qayrayman, lekin qarashimdan oldin uch kechadan emas, sizlar kommentariyada yozinglar do'stlar, qanaqa mashinalaringiz videoni so'p qilib. Tayyor bo'lsanglar 1, 2, 3 do'stlar, like bosing, esda chiqmasin va bu bizni do'stlar ko'rib turganingizdek, pikadorimiz mana tuninga endi menda stokumi. Men endi beskada ko'ryapsiz. Beskada screenshot top, shunda tashib yuboraman, qo'yib yuboraman keyin. Rost. Do'stlar qaranglar, savol yechim topildi do'stlar. Nimaga ko'rinmayotganligi? Hamma gap GTA 5da emas ekan. U GTA 5da endi qisman GTA 5da. Menda Natural Vision Evolved degan grafika bor. Bizlar o'zimizdan nastroykamizdan ekan bu. Xullas, mana shu nastroyka bor edi, mana shu grafika nastroykasi, o'sha nastroyka, o'sha grafikani tashigandan keyin bunda o'yin chiroyli qilish uchun o'zi sezotgan bo'lsanglar, o'yin rangi o'zgarib qolgan, qanaqadir mutting, oddiy GTA 5 bo'lib qolgan, mutting bo'lib qolgan. Sezotgan bo'lsanglar, o'shaning uchun do'stlar, olib tashladim Natural Vision'ni, chunki mashinaning modelkasi ko'rinishi uchun men razrabotchikka ham yozdim. Aslan mana shu muammo bo'ladi dedi, menga videodan to'liq tushuntirdi-da, bo'pti dedim, shu bilan hali beriqmadim. O'shaning uchun hozir endi bugun o'zgarishlar kuni ekan. Mashina birinchi prichoskani almashtiraman men. Ne, mashinangiz ichida nima qilyapsiz? Nak? Qanaqa nak bo'lsa? Ha? Prichoska qo'yaman, hozir to'xtang. Qanaqa prichoska qilaman? U pulim ham chiroyli, bunaqa qilmayman-da hozir. Qanaqa? Bilaman, qanaqa prichoska topishim kerak, to'xtang. Bezga hozir endi prichoska qidiramiz ozgina. Anaqa junsam bo'lib qolar ekan, ham ham yaxshi ekan. Davayche, mana shu prichoskani qoldiramiz, nalishni topamiz. Normalni bo'ldi. Eski bo'ldi, qarang, sochimni qora qildim. Normalmi? Qani? Achkini yechib tashlash kerak. Qarachi, bitta achki sotib olishim kerak o'zimga yaxshi. Mashina qarang, xunuklik. Bular beshga kalsiz menda. Sochimni olib tashladim. Qale. To'xtayman, kal qolaman, menga to'xtayman, kal bo'lamiz. Voy, shunaqa xunuk bo'la boladimi? Bezga kal kal ishlamayapti menda, soch qolib ketyapti boshida. Bilmayman, ana eng birinchisi. Ana eng birinchisini qo'yma, soch turibdi baribir. Qarish, men kal bo'lolmayman bezga, to'g'risini aytsangiz. Ketdi. Bezga u sochingizni to'xtang, to'xtang, turishingiz anaqa olib qo'yingiz. Qalay u anaqa preview bo'ladi, preview bo'ladi, bo'ldi, ketdi o'tiring. Do'stlar, qaranglar, hozir mashinani avtosalonga boramiz. Kalamak bilan, kaltog'a bilan. Kalamak bilan. Tuningga boramiz, ko'rib turganlaringizdek, rangini, vinilni almashtiramiz, diskka qo'yamiz, takoy. I mashinani, yangi kirgan igrokka sovg'a qilib yuboramiz. Spawnga boramiz. Bu Prusterdagi mashina emas, o'rtoq bagajni kotdi, birinchi o'yinchi kirgan, ayniqsa bunaqa tuningda bu mashinani aniq yangi o'yinchi ola olmaydi. Bilan, amaga o'xshab qoldim mashu. Oke. Lo bes fraq qo'rqinchlik o'rin va sendi bor, u yo'q, yo'q, yo'q. Odam o'rganib qolibdi deb o'sha. Ya bir xunuq odamga aylanib qoldimmi? Ya bir xunuq odam. Qolibmi? Endi mashina rangini almashtirishimiz kerak hozir. Davayche, qozi ocha qora qilamiz, vinilga o'tamiz. Vinilga o'tib, qanaqadir chiroyli vinil qo'yish kerak bor-ku. Mana bu vinilga qanaqa rang qilsa bo'ladi? Hozir endi rang tanlab o'tiramiz. Qadim degan qanaqa rang bo'lsa. Qarang, o'ziga yoqqan ranglardan tanlab. To'xtayman, olovli vinil, olovli vinil qo'yib. Qani olovli vinil. Buni vinil muncha qimmat almashtirmayman, bo'ldi, vinil qimmat ekan. Ya. Ya, vinil aman. Bet, vinil qimmat ekan, beshga vinil almashtirmaymiz. Men boyman, lekin u darajada emas, beshga o'xshab xabaringlar bor, men sal. Men endi siz uchun qilib berdim-da, doni siz uchun arzisiz-da. Rahmat beshga. Rahmat.
Oq qilsa ham chiroyli bo'lar ekan, oq qanaqadir yemayapti-da borgi, bari xana. Ito o'tiribdi-da. Bora qilsa, o'tamay chiqor, yo'q. Davay, yo'q. Давай, давай. Oqqilurichi, bir nima bo'ladi. Oqlanmaydi turib. Qala qolay izingiz. Kaliso, qanaqa kaliso qo'yamiz bizga? Qolmi? BMW ni kalisolari nechinchi bu? BMW niki bo'lishga shu 70 tanmi, 60 tan bu yoqqa o'sha yaxshi. Qalanmaydi, do'stlar, hozir qanaqadir BMW Mercedes diskami qo'yamiz, Brabusmi yoki qanaqadir. Rolls-Royce qo'yamiz. Bla, bizga Rolls-Royce, siz Rolls-Royce chiqdi bor-ku. Ketta Rolls-Royce ol, nali bitta Rolls-Royce qo'ydik. Bilmancha, nechta modifikatsiyasi, spoiler. Bular hammasi normal turibdi. Bo'ldi. Bizga bilim mashinani qarang, siz mashinani qarang deydi. Qarang. Mashinani qarang. Hech kim bor-ku mashina bunaqa, tushuning qo'ying. Oppa bo'ldi bizga, oppa. Voy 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 voy. Qani skorsini ko'ringlar. Endi skor ko'radigan narsa emasda bu, rostini aytsam bor-ku. Bu anaqa vasanda driftda buni. Bunga driftlar qo'ysa bo'ladi. Bo'ladimi drift qo'ysa? Drift. Ha? Do'stlar, davayda normalni like qilamiz-da. Men o'zim bunaqa mashina emas, boshqa mashina olaman. Chipni qilsa bo'ladi. Men polni chipirib chiqaman mashinani. Bir uchib o'tib ketdimiz. Hozir BMW-ga borib ko'ramiz. La bo'lmish ko'ramiz. Tiqib bordim eski. Bo'ldi. Vay bechara. Adara qilmadim, uzr. Eski buni maksimal kassa ham yo'q buni. Men unaqa. Nimaga yo? Bilmadim, qara yurishim. Dona endi to'g'ri, endi mashinadan keyin riski skors bilmaysiz-ya. Vashe bilmayapti. Prosta bilmaysiz, vashe bilmaysiz. Hozir BMW-ga borib ko'raylik-da. BMW-ga borib ko'raylik. Shunga o'xshagan mashinalar qancha sotilayotgan ekan, biroq qiziqdim-da. Qani boringchi, necha pul? Necha pul baholar ekan mana shu mashinani? Mashina qani? Pul necha? Bular diskasi, bilasizmi, u hayotda diskasini o'zi mashinada qimmatda. Qani u? Ana kim ekan? Yaxshi etvol. O, atak faqat boyli bunaqa, tuyin qiladi-da, bizda yo'q ham, milliarderlar. Do'stlar, qaranglar. Voy voy, mom kim uka, butka? Ana bom bizanki pikador yo'q, bizanki o'xshagan. Sizga o'xshagan pikador. Keyin maqtanib qo'yaylik bunda mashinani. Hammi? Men bular bagaj u bilaman nima bor ekan meniki o'xshagan. Faqat bunaqa vinil narsa qaray, lekin meniki o'xshaydi. Qalay? Перламутр. Вам пикадор не интересует? Тохтин, тохтин. Сколько, сколько хочешь? Вон вам фиолетовый. Не, а сколько ты хочешь? 3099. Почем? Вообще подождешь 15 минут. Открой. Сколько? Я победил. Сколько ФТ? ФТ, алло. Что? Я говорю, подождешь? Сколько даете на это? ФТ, не он фары? Да, ФТ. Не он нету. А за сколько ФТшный? Не знаю, я просто... Предлагай. Я не знаю, сколько твоя цена. Сейчас рынка отъехать, типа... Я сейчас просто отъеду, вот минут на 5. За сколько ты продаешь? На белом. Не, у меня просто там тачка стоит. За сколько продаешь? У тебя фул, не он? Фары? Нет. У меня только поедешь, да, по идее постоишь, смотри, и типа заберу приятно. Пойдем со мной. Почем? Не, я просто спросил. Миллион десять. У нее только четвертая подвеска. 30 хороших фильм, понятно? Надо пикадорчик. Да, бейски 30 минут, да харе, подвеска хуем манду. Ты не имеешь маму кула, или кикетар кендер. Последний. 50-60 лет кетар. Базар келиш, я могу рамас. Да, машина базар, вообще базар учар уйдет, бейски базар учар сейчас болады, вару. Bu zaman ko'rgan edi, mashinani tuning qildi, hozir maksimal kassani bilmadim. Mana mashinaning maksimal kassani o'lchasak bo'ladi. Maksimum 150 ga chiqsa kerak. Ha, yana bitta eslatib o'tinglar. 16-chi kuni ertalab uje kolokolchkani qo'ng'iroqchani zadaniyalari tugaydi, o'qituvchilar. 180 ga chiqdi, 180 chiqdi. Kecha yuringchi, trassa yuringchi, shu yerda men qiziqdim hozir, vashe qiziqdim hozir. Men 100 bil, yana bir marta aynan. Da, vot, mana u. 16-chigacha qo'ng'iroqcha teradiganlar terib olinglar. 16-chidan keyin o'chadi. Qo'ng'iroqcha nima deb so'rayotganlar uchun do'stlar, qo'ng'iroqcha menda qolmayapti, qo'ng'iroqcha. Ana magazinda bonusim bormi ekan? 43 ta. Senga yetmayapti. Go. Buka hozir ko'ram. Prosto men o'zi maksimal kassani o'lchash niyatim yo'q edi. Hozir nimaga o'lchayapman? Chunki hozir yurdim 170, 180 chiqib ketdi-da, men ko'rmoqchiman.
Реально mi yok просто кочка bilan shunaqa chiqyaptim. 150 150 yurardi deb o'ylamadingiz meni. A реально 150 men просто bunaqa mashinada yurmaganman. Do'stlar bilasizlar, kirishimlar eski Mitsubishi olganman. Olmaganman, daje kesdan tushgan. Bitta mashinada salondan o'zi ikkitagina mashina olganman. Bittasi RS7, ikkinchisi BSK olgan RS8. Bo'ldi. Salondan ikkitagina mashina olganman, bo'ldi. Boshqa mashina sotib olmaganmi? Boshqa mashina sotib olmaganmi? Agar sotib olgan bo'lsam, eslatinglar, balki xato qotgandir men, balki olgandirman, lekin men eslolmayapman boshqa mashina olganimni. Mashin 178, 180 be, 179 be, bila qoç, qoç. Sen kimden basıyorsun? Ağzı, anakası şu ot geçsem böyle de, deken çoğmayman de. Paket şap mı? Paket şap, ben bunu paket... Ben pika doğru gitti oğuz, ben bunu... Tamam, paketi var, beskin, aslında paketini alamaz. Hop, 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 bila, bila uru vardım. Beskin, bu ayakı bana, paketini alamaya gelip, görüyoruz mu? Yo, 190 ga chiqdi eski, 193, 193. 190 bu mashina uchun vobshe dahshatdi, ana. Bu botdi, o'tdi. Qoch! Bella. Bu mashina uchun vobshe zo'r bu. Nima? Hammani nima? Kayfi bor bularni. Uyg'onyaptimi? Eski sochingizni ko'rsa kulgilari kelyapti orqa. Bu ke mashina zapravkaga qatnab. Bla, bu eski orqamizdan bittaga mashina urdi-yu. Tikib yubordi bor. Yo, nima bo'lgan tushunmadingiz-a? Ichidagi odam chiqib qoldi, eski uch chiqib ketdi. Orqaga qarab turib, orqaga qarab turdim-da. Yo, orqaga qarab turdim-da, orqaga qarabdim-da, sizga qarab ketyotdim. Orqadan kelib, yasa uch ketdi oynada. Menda mashinangiz chochilib ketibdi bor. Yo, menda normal mashina. Hozir endi spamiga boramiz. O'shda birortasiga sovg'a qo'yamiz mana mashinadan yeng kirganlar, endi bilmadim kimga. Va gaplashamiz. Endi yo'qi bor. Gaplashib hammasini. Qani bu kun abratga maksim akneychi. Keyin do'stlar, yana qanaqa mashinalar tuningini ko'rmoqchilar, yozib qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha agar pulim yetsa, pulim yetsa, lekin pulim yetmaydi deb o'ylayman. Hozir ko'rib turganingizdek, bo'yi 15 mingmi? Donat pointim bor. Pul tashib yig'ayapman. Ozgina-ozgina qilib. I men bu yaqinda Halloweenga event boshlanadi. Katta obdamlar keladi, narsalar qo'shiladi. Bilan kim ekan mana shu? Kim attı ot ketti? Bechara tak. Osha obnovleniye qo'shilganda kiyim bilan qo'shiladi yana. Mashina, kiyim, korrojo do'zlar ashi krupniy obnovleniye bo'ladi. Chutki bo'ladi hammasi. Mazza qilamiz degan umiddaman. Hop, hop. Hop. Yaxshi. Mashina bechara. Abbosmi? Forza Horizon nima shaqa yuradi-yu bilasiz. BSK mana ham o'ynamaydi, majbur kirasiz de. Yo'ldan yursangiz yutqizasiz de. Majbur o'shdan yurasiz mana. Yangi chiqqan, kecha chiqqan videomni ko'rgandirsizlar do'stlar, Forza Horizon 5 o'ynadim. O'ynamay ko'rmagan bo'lsangiz albatta kanalga kirib ko'ringlar. Vashe majburan yurasiz, BSK boshqa ilojingiz yo'q unaqa yurmasligi. Mana hozir bitta yo'lni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma o'yinchilar Picadorda yuradi. Birinchi bo'lib Picadorga mashina pul yig'adi. Mana mash arzon mashinaga o'tirgandan keyin odamlar mashinasi ko'rinadigan bo'lib qoldi. Negaligini bilaman. Sekin yurimiz deb eski hamma narsa ko'rinmayapti ko'zimga. Ya? Ey bechara. Jiguli tepadan tushdi. Pam qatdaydi. Kimdan qaylasiz uni? Pamda odamcha turardi, olib tashlashibdimi? Yashil odamcha. Ya, siz o'tib bo'lgansiz-da chunki. Ha, mana turardi-da o'sha. Uy yo'lida spam o'tib ko'rinib turadi. Ha, uy sizlardan besi. Hop, mana gaplashaylik. Telefon bor. Привет. Привет, чел. Nargisini gaplashiring. Bular arenda etib qo'yaman. Bu skuter, yuring, mamusi. Yo, Dave Velaski yozgan buni. Qaysinga? Mikrofon yo'qmi deyman-da. Alo. Ko'rni. Ne bu afka? А, вы друзья? Ну, и друзья. Недавно зашел, да, ты? Кстати, да. Я? Да. Да. Это твой твинк? Нет. Ну как тебе штат? Нормально. Как это лысого, знаешь этого? Нет. Участвую в фильмах. Фильм я с ним. Какой? Форсаж? Да. Это Доминик. О, Доминик! Бля! Это правда он. Идем. Это правда ты? Да, вообще. Вот, Доминик... Витька! Учреки ты мощный! Бля! Мана.
Бля. Ну тут это вообще. Да. Стой, смотри. Оттяни эту тачку. Как тюнинг? Как тюнинг тебе? Ну вообще типа. Это делал Доминик сам, он лысый. От нуля до ста сколько? Не знаю, минус ноль, да? От 0 до 10 баллов, ну скажи, сколько даешь? Ну 10, брат. Нормально. Вот, смотри. Бля, отварда, бля. Вот, ну нормально, вот у Доминика был раньше волосы, как у меня. Потом не остался волосы, потом он лысый теперь. Вот теперь называем его лысый Доминик. Не надо здесь? Вот, машина, снимай. А у меня нет таких денег. Два бакса нету? А, есть. Тебе я подарок это от Доминика. Парни, спасибо большое. Алло, бейс, как она сэс? Я болел, кетты болел, кетты. Ме, умадам машинам? Оу. Можно штрафки подкинуть или дать 200? Я сам без тачку, брат. Машинам умадам? Да. Bizki moşna olmadık ki. Nege? Hani turup tıkı moşna mandı. O yüz afk turup siz o yüz boydan beri. Rimyaz karış kereyim. Gapırdı, nümadırla dedi sizge karab. Tamam. Oldu, oraya bak. Gönü basam yedi çıktı değil mi? Hay oldu. Şey, valla moşna az kaldı. Gitti indi. Bomç hayatı yıkaytamız indi hazır. Kudurayım bizki. Çünkü bar koyuyla indi. Kahki, o bala kahki etip aldı ki. Bilmedim şimdi. Sizi uzağa kutluyor. Normalde bir eski gittik. Bıram hala topşanı dostlar Afrika olup kaldım. Sadece şimdi bakırıp çakırıp kaldı işte. Bakırıp şimdi istilgen, iştilgendir o. İşte uyum katlıydı o zaman. Uyum bir katı koydum ama soğuk değil, uyum topu. Neyse ki uyuya bağırıp gelmemiz şu videonun çünkü ölmedim az indim ha. Korpus'tan şükür ettim o zaman. Pikador bir vardım, Korpus'tan şükür ettim. Ben de Beski. Yaman açtım. Beski saç izi, Thor'la bir isim mi o da? Yok mu yaptın mı? O zizi de Thor'la, proste. Ne de oldu lan? Yürüyün gitti Thor'la şey. Pikat kızmış? Yok hali bir... BILE! Deval var ha ya. Yani bende darak, bende darak narsala var. Mayla Beski sizde darak mahkuttu, bende yok ki. Ahmet'te deval var ekan mı? Haa deval koydu. O da kesin oturmak istedim hala. Beşik siz darak katta barlı geçimde mi? Hemen cevap yürüp çıkamadı. Urulu attı mı sizde? Benim ki hıkkani iş ne? Mazda mı? Canım mı karı? Canı skoru mu yaptı? Mahmet'ten bu arada Beşik az. Tam Beşik teke! Ya vurmuyor bana bile. Darak üstü bir çıkıp tavaz bana. Ya böyle de bu tuyucu starsa yok. Вот достал сам я жаль, что я давал сам икоту карама, я жалко, мы с лайк босс, если схватим, будем на пика дор кордили, или что? Кстати, видео уже залипнете, тюнинге, инде, кинзар баш можно тюнинг ламас, хоз эвент, как мне, данат пули гома, один раз, таш манакаб, дозу вам уже кинь видео до горчини, до полема, хаме хайр, сох, саламат болида, видео тике, сошла, кальбу, пачку, ага, о, бейсин нормально, кетти, хаме хайр, пари ди, пари гимиди, пари тахчук.